Bismillah. Zor emas edi-ku bir quchoq gulga yoki sovg'a salom, mol dunyo pulga, achchiq tillaringni botirib bolga, so'nggi bor onangni qachon e'xlading, so'nggi bor onangni qachon e'xlading? Mallamoho. Здорово. Yetkarganiga shukur Allohimga, mana gul lolalar ochilibdi, bir ajoyib manzarani tomosha qilib, mana bu yoqqa suratga tushiryapti Suhrobjon o'g'lim. Ilohim, bu yilgi kelasi yil kelayotgan gul lolalar vaqtida, navro'zlarda, ro'za ramazonlarda Allohim hammamizni ko'z tugal yetkazsin, ilohim. Ajoyib manzara, mana bu yoqlarga ham bir olgin, Suhrobjon, qanday bir yaxshi gul lolalar, bu tomonlarga ham olgin. Allohimga shukur, shukurlarga yetkaganiga shukur qilaman. Allohim, Allohim, Alloh, Alloh, Allohim, yetkaganiga shukur qilaman. To'lajon, mana gullolalarni ko'ryapsanmi? Sevara kelin, Elif, Shohjahon, Hayotxon, Muhammad Ali, Po'lat, san Solihajon, Bekshoh, Muhammad Saloh, Ravshan bobo, mana man bu yoqlarga Solihajon gullolalarga o'tiribman, ismi Gul. Ko'rdilaringmi? Ajoyib manzara, ajoyib havo, ajoyib yomg'ir yog'ib o'tgandan keyingi ajoyib ob havo, bunday bir yaxshi manzara. Allohim yetkarganiga shukur qilaman. Mahmud. Ikkalamizdan bir tushaylik rasmga. Mahmud. Mana biz ham shashlik yeyapmiz. Sen yemasa ham Po'lat, mana gullola olib bormasang biz o'zimiz ham topdik. Faqat tog'larda yo'q. Qashqadaryoda ham gullola. Nurobodda emas, mana Qashqadaryoda, cho'lda mana shunday gullolalar bor.